Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga juda ham tez tayyorlanadigan nonushtabop taom tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Masalliqlarni ekranda ko'rib turibsizlar. Birinchi bo'lib sabzavotlarni artib, to'g'rab olishimiz kerak bo'ladi. Hammasini qizil bolgarskiy, yashil bolgarskiy, pomidor va yashillikli ishlatiladi. Sarimsoq ishlatiladi. Uni ham olib mayda qilib to'g'rab olishimiz kerak. Alohida qirg'ichdan kolbasa bilan pishloqni o'tkazib olamiz. Tovamizdagi sariyonni solib yaxshilab eritib olamiz. Sarimsoqimizni solib yaxshilab qovurib olamiz. Qovurib olganimizdan keyin to'ralgan sabzavotlarni solib, yaxshilab aralashtirib, ozgina tuzlab yuboramiz. Bitta tuxumni alohida idishda chaqib, aralashtirib tashlaymiz. Tovamizdagi kolbasa bilan sirli aralashmani solib, ustidan tuxumni quyib yuboramiz va qopqog'ini yopib, olov iloji boricha pasaytirib, dimlashimiz kerak bo'ladi. Taxminan 3-5 minutda dimlanib chiqadi. Taomimiz tayyor bo'ldi. Tarelkaga solib tortishingiz mumkin bo'ladi. Juda ham tez tayyorlanadigan taomlardan bittasi. Tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham yoqadigan bittaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha Alloh ta'ala omonat bo'linglar.